uni ko'rsam o'ldiraman degan bu qanday bo'lishi mumkin qo'ylar xuddi sigirlar kabi ovoz chiqarsa yoki sigirlar xuddi qo'ylar kabi ovoz chiqarsa ya'ni o'zini ayol qilib ko'rsatgan ya qiz bola qilib ko'rsatgan shaxs to'g'risidagi misolni keltirishimiz mumkin assalomu alaykum aziz do'stlar azizlar mazkur epizodda sizlar bilan birgalikda hozir meni juda tashvishga solayotgan illatlardan biri nafaqat meni balki barcha musulmonlarni va musulmon bo'lmagan ya'ni insonlarni ham tashvishga solayotgan muammolardan biri to'g'risida gaplashib o'tamiz bu o'zingiz bilib turganingizdek video nomidan ya'ni bu lgbt ya'ni bu o'z jinsini o'zgartiradiganlar geylar lesbyankalar va shular haqida va ularning hozirgi kunda jamiyatda normal qabul qilishga targ'ibot qilinishi va ularni g'arb tomonidan ya'ni aynan ularning qonunlari bilan himoya qilinishi bu agar tarqalib ketsa jamiyatda qanday hollar yuzaga kelishi mumkin bo'lgan ya'ni ehtimollar va o'z fikrimni bildirishga qaror qildim azizlar umuman videorolikni mavzusiga kirishimizdan oldin nimani normal qabul qilish mumkin nimani normal qabul qilib bo'lmaydi shu to'g'risida qisqacha gaplashib o'tsak demak azizlar tasavvur qiling qo'ylar xuddi sigirlar kabi ovoz chiqarsa yoki sigirlar xuddi qo'ylar kabi ovoz chiqarsa mushuklar <müşmeler>, kuchuklar kabi akillasa kuchuklar esa mushuklar kabi miyovlasa bu normal holat deb o'ylaysizmi albatta yo'q bu normal holat emas xuddi shu kabi erkak erkakligicha ayol ayolligicha qolishi kerak erkak ya'ni traditsion deymiz bu an'anaviy turmush qurish erkak ayol bilan turmush qurishi kerakligini Uh, bu normal holatligini juda yaxshi bilamiz va bu hozir o'z uh, jinsini o'zgartirish normal holatligi bu o'z insonning o'z huquqi ya'ni xohishi erkinligi ekanligi juda keng tarqalib bormoqda aziz do'stlar uh, bu yevropada uh, ya'ni g'arbda bu juda keng tarqalib boryapti va bu o'z ularning o'z qonunlari bilan ham himoya qilinib bormoqda agar bu illatlar jamiyatlarda keng tarqalib borsa bu jamiyatni tanazzulga uchrashiga yaqqol aniq va ravshan bo'lib qoladi sababi tasavvur qiling agar erkak erkak bilan ayol ayol bilan turmush qursa ulardan tabiiyki bu umuman mumkin bo'lmagan ulardan farzand tug'ilmaydi va ular o'lishadi ketishadi va jamiyat bundan hech qanday foyda olmaydi ana endi bu mavzuni o'zbekistonda ya'ni mana shu illatni o'zbekistonda ham Ө, normal qabul qabul qilishga ya'ni qandaydir targ'ibotlar bo'layotgani meni juda xavotirga solyapti Ə, bu hol normal qabul qilish ehtimoli keyinchalik bo'lishi mumkinligi barchamizni xavotirga soladi bunga yaqqol misol qilib ə, bundan bir necha yillar oldin dilshod ya'ni o'zini ayol qilib ko'rsatganya'n qiz bola qilib ko'rsatgan shaxs to'g'risidagi misolni keltirishimiz mumkin bu ana shu shaxs chiqqanida butun o'zbekiston xalqi negativ qabul qilib ya'ni uni ko'rsam o'ldiraman degan bu qanday bo'lishi mumkin bu insonni hattoki tasavvurga sig'maydigan ish bo'lib ko'ringan edi buni yaxshi juda eslaymiz azizlar bundan keyin ham bir nechta işte chiqdi uni ham juda yomon kutib olishdi va hozirgi kelib hozirgi kelib ham yomon kutib olinyapti lekin ana shu dilshodga dilshodga ko'rsatilgan reaksiya kabi emas hozir qanday bo'lyapti chiqqan yoki transvestit ya'ni ya'nish jinsini o'zgartirgan inson yoki lesбянnka yoki gey shunday odam chiqib qo'yibdida degan oddiygina kutib olish bilan haqorang o'tsin degan kutib olishni kutib olinyapti va bo'ldi bu bo, o'zingiz ko'rib turganingizda o'n yilda bo'layotgan voqea o'n yil ichida bo'layotgan voqea bundan ya'ni yigirma o'ttiz yildan keyin elli bu ellik yildan keyin bu holatlar juda oddiy qabul qilinishi va natijada bu mana shu uh, niyatda yurgan shaxslarni uh, bunga qandaydir kuch olishi o'zlaridan ular ham xuddi shunday qilishi ehtimoli bor aziz do'stlar shu sababdan biz bunday hollarga juda qarshi turishimiz kerak deb o'ylayman o'zingiz fikrlaringizni ya'ni kommentariyada qoldiring bunga qanday kurashish mumkinligi va nima qilish kerakligi to'g'risida fikrlaringizni qoldirishingizni iltimos qilgan bo'lardim aziz do'stlar azizlar shuni aytib o'tishim kerakki mana oxirgi oylarda bo'lib o'tgan voqealarni aytib o'tsam eslasangiz mana shu jinsini o'zgartirgan shaxs to'g'risida ya'ni undan ana shu shaxsdan intervyu olindi o'zbek blogerlari tomonidan adashmasam qandaydir bir qiz tomonidan olindi ushbu intervyu va mana shu jinsini o'zgartirgan shaxsni qandaydir yaxshi ko'rsatishga targ'ibot qilindi deb o'ylayman sababi uni ichki kechinmalari haqida so'rab ya'ni qandaydir bir uni yaxshi ko'rsatishga harakat qilindi deb o'ylayman mana shunday hodisalarga yo'l qo'ymasligimiz kerak va unga o'z fikrlarimizni bildirishimiz kerak deb o'ylayman aziz do'stlar keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling aziz do'stlar